Assalomu alaykum, Instagram Xalqlar do'stligi saroyi. Ertalabdan давления larim oshib, bu неблагодарный, конченый odamdan я просто не ожидала, в шоке. Javob bermayaptimi? Menga yoz, javob bermayapti ya deb. Блядь, пиздец, Marat aka yozsa, advokatim mana nima savolingiz bo'lsa, advokatim javob beradi debdi. Блядь, senga chin ko'ngildan uy подарка qilayotgan odamga advokatingni nima aloqasi bor? Ебанашка? Тупорылый, tilimni qichitma, Sabrina, tilimni qichitma. Judayam ko'p narsa gapirib yuboraman, keyin вообще bosh ko'tara olmay qolasan O'zbekistonda. Tilimni qichitmagin. Ko'tni qisgan boy bo'lur deydi. Advokating har doim yurmaydi. Sud jarayoni tugagandan keyin advokat ketadi ishini bitirib. Xalq pulidan advokat to'lab yuribsan, hali advokating sudda jarayoni tugagandan keyin ketadi. Bosh ko'tarib yurishing bor. Истинный не этот haligi qilmasdan истинный yuzingni ochgin, yuzingni ochgin, bizni oldimizdagi yuzingni och. Nimaga bo'lib qolding? Yuzingni och, истинный yuzingni. Senga endi uy, mana uy.